nima uchun yoshlarimiz bizlarni ertangi kunimiz deymiz mana shu yoshlar men borman mana sapchib chiqib kerak bo'lsa men olaman zimmamga mas'uliyatni deb bolalar chiqsa agar joylarda bu mana bolalar agarki shunga qurbi yetmasa agar man o'ylaymanki vaqt bekor ketyapti mana bolalarim farzandlarim sizlarga aytmoqchiman prezident sizlarga aytyapti sizlar meni suyanchim tayanchim qo'rqmanglar marrani katta qo'yinglar mana shu osmon mana shunday yorug' osmon mana shunday yigitlar mana shunday qizlar mana shunday qariyalar bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi xalqimiz havas qilgandi va shunday havasga kim bizlarni yetkazyapti faqat yaratganimiz yaratganimizdan doim so'rab mana shunday pok bo'lib ertalab so'rasak albatta bizlarni yo'limizni